Yaxshi niyatda ota-onangizni va oila a'zolaringiz bilan ishonchli va garantiyali tur firma orqali Umra ziyoratiga jo'natmoqchimisiz? Mana shu videoda oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uz kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga xayrli kun tilagan holda. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays tur firmasining rasmiy ofisiga yetib kelganmiz azizlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga yangilik ulashish maqsadida yangi katta chegirma e'lon qilingan, shular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka va opa-singillarga videoni yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qahramon aka, charchamayapsizmi ishlar bilan? Assalomu. Qahramon aka, hozirgi kunda ko'pchilik obunachilarimizning bir talab istaklari bor. Ya'ni hozirgi kunda qaysi sanalarga, eng yaqin bo'lgan sanalarga qayerdan reyslarimiz bor deb kutib, o'ylanib yotgan aka-ukalarimizga bir yangilik ulashsak-da va chegirmali narxlarimizni e'lon qilsak. Xo'p. Bizda Farg'onadan bor reyslarimiz 16, 22, 25, 29 kunga reyslarimiz bor. 16 noyabr Farg'ona Madina reysimizni chegirma asosida qilib beramiz. Xudo xolasa. Undan tashqari qayerlardan reyslar bor yana boshqa? Haftada bir kun Namangandan bor, kunda-kunora Toshkentdan reyslarimiz bor. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri parvozlar amalga oshiriladi. Tramvay reyslarimiz, perisadka bizda yo'q reysimiz. Hammasi tramvay reyslar bizda. To'g'ridan-to'g'ri parvozlar amalga oshiriladi, Xudo xolasa. Xo'p, Qahramon aka, yana bir narsa, hozirgi kunda ko'pchilik misol yosh katta insonlar boradi, ya'ni oyog'ida yura olmaydi yoki ko'p yura olmaydigan insonlarga arvacha masalasi qanday bo'ladi? Shuni ham bir qator aytib o'tib ketaylik. Ya'ni arvachani bu yerdan olib ketsa ham bo'laveradimi yoki u yerdan olsa ham bo'ladimi? Shularni ham bir qator tushuntirib o'tib ketsak. Xo'p, o'zlarida bo'lib, olib ketamiz desa, bitta bizdalik aeroportda yurgani qiynalsa, olsam maylimi deydiganga olsa yaxshi. Yo'q, bizda yo'q, aqdan olsak deydigan bo'lsa, gastinsalarimizda bor, bemalol olib foydalanishlari mumkin. Demak, bular mutlaqo bepulga 14 kun mobaynida foydalanishlari mumkin. Bundan tashqari bu yerdan olib ketganlarga kiloga hisoblanmaydimi? Yo'q, kiloga hisoblanmaydi. Shunday o'zi alohida o'tib ketaveradi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda ishonchli va garantiyali tur firma axtarib yurgan bo'lsangiz, hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarini bron qilib, xudo xolasa Umra ziyoratiga borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Albatta qo'ng'iroq qilganda Aslbek Uz kanalidan ko'rib telefon qilyapman deyish esdan chiqmasin azizlar. Xo'p, safarimiz necha kunlik va qayerlarda bo'ladi, Qahramon aka? Xo'p, safarimiz 14 kun bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'linadi. Madinada esa gastinsamiz oraliqlari 150-200 metr oralig'ida, Makkada 1,5-2 kilometr oralig'ida bo'ladi. 24 soat mobaynida avtobuslarimiz ishlab turadi, ish faoliyatiga boradi. Demak, bundan tashqari piyoda ham borib kelish imkoniyati bormi? Piyoda yuradigan bo'lsa 20-25 minut daqiqada yetib boradi bemalol. 20-25 minutda bemalol yetib borish imkoniyati bor. Xo'p, bundan tashqari gastinsalarimizda qanday taomlar beriladi, Qahramon aka? Xo'p, gastinsalarimizda o'zbek milliy taomlar beriladi. O'zimizni o'zbek akalarimiz tayyorlashadi. Madinada esa 2 mahal milliy taom beriladi ovqatlarimizdan. Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. Ya'ni o'zimizni shu yerdan ketgan povurlarimiz xizmatda turishdi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, Centrum Holidays bilan siz o'zingizni bexavotir his qilasiz. Ya'ni Centrum Air samolyotlarida parvozlarni to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Xo'p, Qahramon aka, yana bir narsa, hozirgi kunda eng kulminatsion jarayon, ya'ni narxi. Shuning uchun hozirgi kunda Farg'ona va Namangan va Toshkent yo'nalishlari bo'yicha narxlarni necha pul qilib belgiladik? Xo'p, vodiydan reyslarimiz $1050 belgiladik. Farg'ona, Namangan reyslarimiz, Toshkentdan esa $1000. Xo'p, ya'ni mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarga hozirda reyslarimiz, yo'nalishlarimiz bor. Bor reyslarimiz. Xo'p, Qahramon aka, to'lovlarni qanday amalga oshirishadi? Shuni ham bir qator aytib o'tib ketsak. Xo'p, to'lovlarni bizga yaqin bo'lgan vodiydan bo'lsa, ofisimizga kelib to'lashlari mumkin. Rasmiy kassalarda qabul qilib olinadi. Uzoqdan bo'ladigan bo'lsa, o'zlariga yaqin banklardan kirib to'lashlari mumkin, bank orqali. Ya'ni bank orqali to'lovlar amalga oshirish mumkin. Sizlardan birorta narsa tashlab beriladimi? Bizda Telegram orqali
aloqaga chiqishsa biz sot raqamlarimizni tashlab beramiz. Sot raqami orqali bemalol to'lashlari mumkin bo'ladi. Demak, sizga mana shu shot raqamga to'lov qilgandan keyin zagiran pasportlarni tashab, bemalol kvitansiyalarini rasmga olib tashlab qo'ysa, Telegram orqali o'z oylarini bron qilib qo'yiladi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring eshitdilaring. Agarda yana qandaydir savol va takliflar bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga bog'lanishlaring mumkin. Xo'p, Qahramon aka, yana bir narsa, bundan tashqari gastitsamiz necha yulduzli va 14 kun safar mobaynida qayerlarga ziyorat, ibodat va sayohatlar qilinadi? Shularni ham bir qota aytib o'tib ketsak. Xo'p, gastitsamiz 4 yulduzli mehmonxonalarimiz bo'ladi. Sayohatlarimizga 50 boshlarimiz tomonidan Qizil dengizga, Qur'on bosmaxonasiga, Xurmo bog'iga olib chiqiladi, Uhud tog'i. O'sha qolgan sayohatlarimizni o'sha bitta to'lov ichida 14 kun mobaynida 7-8 kun ibodat sayohat bilan o'tadi. Xudo xolasa, ya'ni 14 kun mobaynida ziyoratchilarimiz ham ibodat, ham ziyorat, ham sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Men o'zim to'g'risi o'tgan safar kelganimda, hurmatli obunachilar, ko'pchilik aytdi, o'sha borib kelganlar bilan mana shu yerda ko'rishib qoldik. Shulardan aytdi, o'sha 14 kun mobaynida kamida 11 kun, 12 kuni ziyorat, sayohat va ibodatga ketadi deb aytishdi. Albatta tavsiya beraman, hoziroq joylarni bron qilinglar. Eng qiziq joyi bu firmada Toyif shahriga ham sayohatlar yo'lga qo'yilgan ekan. To'g'rimi, Qahramon aka? Toyifga. Ya'ni bir barakaga 2 marta umra qilish imkoniyati bor. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman. Centrum Holidays bu siz uchun yagona tanlov bo'ladi. Albatta, hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarini bron qilishlaring mumkin do'stlar. Biz sizga eng ishonchlisini ko'rsatamiz. Tanlov o'z qo'lingizda. Xo'p, Qahramon aka, yana bir narsa, to'lovlarni so'mda ham amalga oshirsa bo'ladimi? Biz to'lovlarimiz so'mda bemalol to'lashlari mumkin bo'ladi. Xudo xolasa, bemalol, bundan muammo yo'q, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring eshitdilaring. Agarda niyat qilib yurganlar bo'lsa, bemalol kommentariyaga niyat qildim, inshaalloh bizni ham ota-onamiz va oila a'zolarimiz bilan birgalikda borishlik nasib qilsin deb kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar. Biz sizga qo'limizdan kelganicha ma'lumotlarni berdik degan umiddaman. Agarda videomizda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashni esdan chiqarmanglar. Qahramon aka, rahmat sizga ham mana shunday xalqimiz uchun yangiliklar qilishdan to'xtamang aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqin aka-ukalarga, qarindoshlar guruhlariga videomizni imkon qadar tarqatib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat hammaga.